Yaxshi maqsadlari, farzandlarini, baxt-saodatini ko'rsatdi.
bu ikki yoshini xayriyatdan jam qil, o'rtalarida ittifoqchiliklarini, muhabbat qarafaylarini ziyoda qil. O'rtalarida doimo o'zingni rozichiligini topadigan, ota-onalarini ham rozi qiladigan, el-yurtni oldida obro keltiradigan, ko'rganda ko'zlar quvonadigan solih va soliha o'g'il qizlarni vujudga keltirib, xonadonlarini obod bo'lmoqligiga, ittifoqchiliklarini yana ham ziyoda bo'lmoqligiga sabab qil. Umr sizlarga, tavfiqlarga baraka berib, qo'shganlari bilan qo'sha qarib. Ota-onalar ham bu farzandlardan yaxshi nabiralar ko'rib, ko'ngillari to'lib, uzoq yillarga tepalarida duo bo'y, maslahat bo'y, yaxshilikda o'rnak bo'lib yurishlarini nasib qil. Umid bilan bog'lanayotgan bu qarindoshchiliklarini davomli qil, oqibatlarini xayriyatli qil. Va sallallohu ala sayyidina Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya mana domlalarimiz, ustozlar, qordonlalar, hammalarini ham pokka parvandigora bosib kelgan qadamlariga ajr hasanotlar bo'ldi. Ularni pokka parvandigora umr rizqlariga, tavfiqlariga baraka berib, xalqimizni bularni pandi nasihatlaridan uzoq yillar foydalanib yurishligimizni o'zing nasib et. Va sallallohu ala sayyidina Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in bi rahmat. Assalomu alaykum. Rahmat, tushkun salom. Thank you.